Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bir yil davomida biz nutq madaniyati asoslari bilan tanishdik, gaplashdik, madaniy nutq qanday bo'lishi haqida suhbatlashdik. Keling endi mana shu o'rganganlarimizni bir umumlashtirib ko'raylik. Bugungi mavzu madaniy nutq va uni shakllantiruvchi asosiy sifatlar deb ataladi. Siz bular bilan tanishgansiz, bir yodga olamiz xolos. Nutq madaniyati termini o'zi nima? Nutq madaniyati termini ikki xil ma'noda qo'llanadi. Diqqat qilinga, tilimizda nutq madaniyati degan so'zni ko'p ishlatamiz. U qanday ma'nolarda qo'llanar ekan? Birinchisi, tildan bemalol, maqsadga va nutqiy vaziyatga muvofiq tarzda foydalana olish, nutqda zaruriy sifatlarning barchasini mujassamlashtirishni bilishni ta'minlaydigan bilim, ko'nikma va malakalarning jami hisoblanadi. Demak, to'g'ri so'zlash haqidagi bilim, ko'nikma va malakalar. Ikkinchisi, yuqorida ta'kidlangan qoidalarni ilmiy asosda o'rganish va o'rgatish bilan shug'ullanuvchi tilshunoslik fanining bo'limi hisoblanadi. Ana endi nutqning kommunikativ sifatlariga to'xtalamiz. Ya'ni madaniy nutq bo'lishi uchun uning qanday aloqaviy sifatlari, kommunikativ sifatlari bo'lishi kerak. Birinchi navbatda albatta bu to'g'rilik. To'g'rilik nutq madaniyatidagi birinchi bosqich hisoblanadi. Har bir nutq to'g'ri tuzilishi kerak. Ikkinchisi aniqlik. Uchinchisi mantiqiylik. To'rtinchisi boylik, soflik, jo'yalilik va biz juda ham ko'p o'rganganimiz oxirgi chorakda ifodalilik. Bular barchasi mana ikkinchisidan boshlab 7-sigacha bo'lgani oliy bosqich hisoblanadi. Nutqning to'g'riligi boshqa barcha kommunikativ sifatlarning poydevori vazifasini bajaradi. Maktab ona tili ta'limining asosiy vazifasi o'quvchilarda aynan to'g'ri nutq tuzish, ko'nikma va malakalarni shakllantirishdir. Mening nazarimda sizda mana shu ko'nikma va malakalar shakllanib ulgurdi. Nutq to'g'ri bo'lishi uchun nimalarga e'tibor berish kerak edi? Birinchi navbatda leksik me'yor, ya'ni so'zni to'g'ri qo'llash, ma'nosiga qarab to'g'ri qo'llash. Talaffuz me'yori, ya'ni o'sha ovozingizni qaysidir o'rinda ko'tarib, qaysidir o'rinda tushirib, chiroyli gapirish. So'z yasalishi me'yorlari, so'z yasashga ham ehtiyot bo'lib, muomalada bo'lish, munosabatda bo'lish. Morfologik me'yorlar, qo'shimchalar va ularning so'z shakllarining to'g'ri ishlatilishi. Sintaktik me'yorlar, gaplarni to'g'ri tuzish. Va uslubiy me'yorlar, har bir o'sha tuzgan gapingizni qayerda qanday ishlatishni bilish. Tilning yozma shaklda to'g'rilik ikki me'yor bilan ta'minlanadi. Buni siz juda ham yaxshi bilishingiz kerak. Birinchisi imlo, orfografik me'yor. Imlo qoidalarini bilsangizgina to'g'ri yoza olasiz. Ikkinchisi tinish belgilari me'yori. Tinish belgilarini to'g'ri qo'ysangizgina siz savodxon, nutq madaniyatiga ega bo'lgan va uni to'g'ri tashkil qilgan insonga aylanasiz. Ana endi ikkinchi bosqichga o'tamiz. Bu nutqning aniqligi edi. Nutqning aniqligi so'zning tildagi ma'nosiga tamomila muvofiq tarzda qo'llanishi, so'zning voqelikdagi o'zi ifodalayotgan narsa hodisa bilan qat'iy mosligi asosida yuzaga keladi. Bu nima degan? Har bir so'z biron bir tushunchani anglatadi. Tushuncha denotat deb ataladi. Demak, har bir so'z o'z denotatiga mos kelishi kerak. Ya'ni o'zi anglatadigan ma'noga mos kelishi kerak. O'shanga qarab gapning ichiga siz joylashtirasiz uni. Agar uni siz noto'g'ri ishlatsangizchi, mana bu gapga diqqat qilaylik. Avlodlar merosini o'rganamiz. Negadir so'roq belgisi qo'yib qo'ydik. Avlodlar merosini o'rganamiz. So'zning lug'aviy ma'nosiga qaraymiz. Arab tilidan kirgan bu so'z avlod, valad so'zidan paydo bo'lgan. Avlod so'zi. Valad esa bu bola, nasl degan ma'noni bildiradi. Ana endi gapning mazmuniga qarang. Naslimizning, bolalarimizning merosini biz o'rgana olamizmi? Aslida nima bo'lishi kerak edi? Bizdan avval o'tganlarning merosini o'rganishimiz kerak edi. Ya'ni ajdodlar merosini o'rganishimiz kerak edi. Nutqning aniqligiga putur yetgan edi mana shu so'zni ishlatish bilan.
Nutqning sofligi nima? Nutqning sofligi nutqning adabiy til va jamiyatdagi ma'naviy axloq qoidalariga yod bo'lgan unsurlardan xoliligi bilan belgilanadi. Undan xoli bo'lish kerak yod unsurlardan. Kishi nutqining sofligi uning ma'naviy, ma'rifiy, lisoniy, madaniy saviyasini namoyon etadigan ko'rsatkichlardan biridir. Lisoniy, ya'ni til bo'yicha tilshunoslikka oid. Adabiy nutqning sofligiga putur yetkazuvchi unsurlarning asosiylari quyidagilardan iborat. E'tibor bering. Madaniy nutq hosil qilishingiz uchun albatta birinchi navbatda shevaga xos so'zlardan qochishingiz kerak. So'zlashuvda oddiy so'zlashuvni ishlatishingiz mumkin, lekin badiiy yoki madaniy nutq tuzadigan bo'lsangizchi, ilmiy rasmiy uslubda gaplashmoqchi bo'lsangizchi, albatta shevaga xos so'zlarni ishlatmasligimiz lozim. O'rinsiz qo'llangan chet so'z, ya'ni varvarizmlardan. Bilib-bilmay, noto'g'ri, boshqa tildan kirgan so'zlarni, o'zimizda muqobili bor bo'lgan so'zlarni qo'llayverish ham nutq madaniyatiga, uning sofligiga putur yetkazadi. Dag'al, haqorat so'zlardan, vulgarizmlardan foydalanish. Ishlamaydigan yoki parazit so'zlardan foydalanish. Idoraviy so'z, ya'ni kanselyarizmlardan foydalanish ham nutqning sofligiga putur yetkazadi. Keling bir o'zingizni sinab ko'ring. Erkin Azam asardan olingan parcha. Shuytib kelib qolganman-da, men bu yoqlarga bolam. Shuytib qanday so'z ishlatildi? Soflikka putur yetkazuvchi qanday so'z ishlatildi? To'ppa-to'g'ri, shevaga oid so'z. Tufde, ko'zing tegadi kasofat. Shu so'zingni menga aytsang, tishingni sug'urib olardim. Oybekda keltirildi parcha. Badiiy asar talabi bilan aytildi bu so'z. Lekin aslida madaniy nutqda bu so'zning kasofat so'zining ishlatilishi qanday soflikka putur yetkazuvchi qanday vosita edi? Meningcha to'g'ri topdingiz, bu haqorat so'z, vulgarizm edi. Boya to'satdan bo'lganiga shoshib qopmiz. Shunga haligi so'ragan pulingizni olib keldim. Shunga haligi, xo'sh, anu kabi so'zlarni ko'p ishlatamiz. Bu bir gaplarimizni bir-biriga bog'lash uchun ko'pincha shunday qilamiz. Aslida-chi? Aslida bular qanday vosita edi putur yetkazuvchi? Ishlamaydigan parazit so'zlar edi. Ehtiyot bo'ling ulardan. Bu nutq matbuotga chiqishiga qadar Messi o'zi uchun odatiy shedevr gol urishga ulguradi. Shedevr gol. Qanday so'z ishlatdik? Ha, o'rinsiz qo'llangan chet so'z, varvarizm ishlatdik. Nutqning boyligi nima? Nutqning boyligi tegishli fikr ifodasi uchun qo'llangan til birliklarining xilma-xilligi, rang-barangligi bilan o'lchanadi. Ko'proq badiiy uslubda qo'llanadi. Ma'nodosh so'zlar nutq boyligini ta'minlovchi vositadir. Bu haqda juda ham ko'p gapirganmiz. Sinonimlar, sinonimlar qo'llaylik, ma'nodosh so'zlar qo'llaylik. Ha deb bir so'zni takrorlayvermaylik. Chunki so'zni takrorlayverish, noo'rin takrorlayverish asha mana shu adabiyotning, san'atning o'limi hisoblanadi. Diqqat qilamiz. Yurt bukun karvonlar boshida nordir. Yurt bukun sharq ichra tengsiz bir diyor. Shoir yurt bukun so'zini, so'z birikmasini ikki bora takrorladi. Xo'p, bu yerda haqiqatda ham g'alizlik bormi? Soflikka, aniqlikka, nutqning madaniyligiga putur yetdimi? Boylikka putur yetdimi? Nutq boyligiga. Yo'q, nega? Negaki bu yerda o'rinsiz takror yuzaga kelmadi. Bu jo'yali, o'rinli takror edi. She'r boshida ma'lum bir so'zlarning, birikmalarning takrorlanishi bu anafora edi yodingizda bo'lsa. Ana endi haqiqatda bizga kerak bo'lgan gapga to'xtalamiz. Fikrga to'xtalamiz. Bir mahal tungi osmondagi bulutlar supurilib, ozod-ozod to'linoy samoda nur sochdi. Bir malak bor edi, kelin bo'ldi. Bir jayron bor edi, qafasga tushdi. Bir qiz bor edi, turmush ostonasiga shu tariqa qadam qo'ydi. Isajon Sulton asaridan olingan parcha sizga yoqdimi? Ajratilgan so'zlarga diqqat qiling-a. Yozuvchi nimaga mana shu so'zlarni qo'lladi ekan?
Nega bir so'zni takrorlamadi ekan? Hissiyotingiz jumbushga keldimi? Haqiqatda ham badiiy parcha sizda estetik zavq uyg'otdi. Negaki, sinonimlar tilimizning naqadar boy ekanligini isbotlab turibdi. Nutqning jo'yaliligi bu nutq tuzishdan oldin bu nutqning jo'yasini, munosib o'rnini tasavvur qilish kerakligidir. Jo'yalilik demak, o'sha so'zlarning o'z o'rnida jo'ya bilan qo'llanishidir. Joyida qo'llanishidir. Jo'yali bo'lishi uchun nutq axborotning mazmuni, tinglovchi yoki o'quvchining yoshi, ijtimoiy maqomi, nutqning yozma yoki og'zakiligi, nutq vaziyatiga to'la mosligi degan talablar qo'yiladi va bu jo'yalilikning unsurlari hisoblanadi. Diqqat qiling, mana jo'yalilikning unsurlari. Jumladan mana ijtimoiy maqomi degan bitta talabiga qarang. Qaysi kasb vakili bilan gaplashayotganingizni biroz suhbat qurganingizdan keyin bilib olsangiz bo'ladi. Negaki uning tilida nutqida ko'pincha o'sha kasbga doir bo'lgan qandaydir so'zlar, shu kasbga oid bo'lgan belgilar uchraydi. Og'zaki va yozma nutqning ham o'zaro farqi bor. Yozma nutqda ishlatiladigan ba'zi so'zlar og'zaki nutqda ishlatilmaydi. Diqqat qiling. Kichkintoylar suhbatidan olingan bir parchaga qarang. Omon bo'lsak, albatta ko'rishamiz. Omon bo'lsak, albatta ko'rishamiz. Nega so'roq belgisi qo'yib qo'ydik? Chunki kichkintoylar bunday gaplashmaydi. Bu so'zlarni ishlatishmaydi ular. Ular kattalar nutqiga xos. Qariyalar suhbatiga qarang. Kompyuterxonaga borib bir o'ynaylik. Biroz kulgili tuyuldi. Qariyalar menimcha bunday gapirishmasa kerak. Bu ko'proq yosh yigitlar nutqidan olingan. Bog'cha opa so'zidan diqqat qilamiz. Bolachalarim tashrif buyurishibdi. Bolalarim kelishibdi, bolachalarim kelishibdi deysa kerak, tashrif buyurishibdi bu yerda jo'yali o'rinli emas. Nutqning ifodaliligi haqida biz avvalgi darslarimizda ko'p gaplashgan edik. Ifodalilik badiiy nutqning zaruriy sharti hisoblanadi. Ifodalilikni ta'minlovchi imkoniyatlar esa tilning tovush qurilishi, so'z xazinasi, morfologik shakllar, sintaktik birliklar va intonatsiya ohangi hisoblanardi. Siz bu bilan darsda tanishgan edingiz. Xo'p, ana endi bir o'zingizni sinab ko'ring. Ifodalilikni ta'minlovchi qaysi imkoniyat mana shu yerda ishlatilgan? Yuqorida hozir sanaganlarimizdan qaysi biri ishlatildi ekan? Qadim yurtga qaytsin qadim navolarim, qumlar bosib qurimasin daryolarim. Q tovushining o'rinli takrorlanganiga diqqat qiling. Demak bu, menimcha to'g'ri topdingiz, tovush qurilishi va intonatsiyaning qo'llanishi edi. Ifodalilikni yuzaga keltirgan imkoniyat edi. Ifodalilikni ta'minlovchi vositalar qaysilar edi? Bular metafora, sinyagdaha, o'xshatishlar va metonimiya kabi turlar edi. Albatta, kinoya ham bor edi buning ichida. Mana shu belgilar orqali biz imkoniyatlar orqali nutqimizning ifodaliligini ta'minlar edik. O'zingizni bir sinab ko'ringchi. Ifodalilikni ta'minlovchi vositani mana bu gapdan toping. Ovutish lozim bo'lsa, bittasini emas, hammasini ikkita shirin so'z bilan ovutib tashlayman. Shirin va ovutib so'zlariga diqqat qiling, qo'shtirnoq qolindi va alohida ohang bilan o'qidik. Albatta kinoya qilindi. Ana endi diqqatingizni xattaxtaga qarataman. Mustaqil topshiriqni belgilab oling. Bu topshiriq endi ikkita bo'ladi sizga. Nutq madaniyatining kommunikativ sifatlariga bittadan misol yozasiz. Demak, yuqorida sanadikning boyligi, sofligi, aniqligi, jo'yaliligi, ifodaliligi va hokazolar. Mana shularga bittadan misol topib yozasiz o'zingiz mustaqil. Badiiy asarlardan topishga harakat qiling. Halima Xudoyberdiyeva ijodidan bitta she'r yodlang. Nutq texnikasiga amal qilib, do'stlaringizga o'qib bering. Aziz o'quvchim, dars so'ngida esa men
sizga bir she'r bilan murojaat qilmoqchi edim. Hayotni sev, borligicha sev. Bir yon kulba, bir yon qal'alar. Osmonlarning darg'asiman deb uchib yurar lochin qarg'alar. Hayotni sev, shodlik kulfatda, bir yon og'u, bir yonda tabib, bir yoningda g'anim albatta, bir yoningda do'stlar bor, habib. Hayotni sev, yozma, qahraton, har lahzada shukronalar ayt. Hatto hajga borgunu, shu on sovmagan to'shagingga qayt. Hayotni sev, to'yib va to'yib, ota-onang, farzanding qadar. Desinlarki, sen ko'ngil qo'yib, so'ng o'zing ham bo'lding mo'tabar. Hayotni sev, bog'lagin qanot, fazoga ham uchkin, tavakkal, qattiqroq sev. Seni shul hayot yomon ko'rib qolmasdan avval. Hayotni sevishga chorlab qolaman. Hayotda hammangizga ulkan omadlar tilab qolaman. Shu bilan bugungi darsni yakunlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hayotdagi barcha orzularingiz ushalishini so'rab qolaman.